Жесткий braslet ham yaxshi-yu, lekin kechqurun taqib yotib bo'lmaydi-da. Yumshoqlardan ham ko'rsating narxlari bilan. Shuning uchun ham men o'sha videoda ayol kishini ikkita brasleti bo'lishi kerak deb aytgan edim. Mayli, siz so'radingiz, sizga 10 ta ko'rinishi katta, богатый bo'lgan brasletlarimizni ko'rsataman. Videoni boshlashimdan oldin faqat bu videoga bitta layk bosib qo'yasiz. Birinchi brasletimiz 428 gramm, narxi 406 dollar. Ikkinchi brasletimiz 642 gramm, narxi 610 dollar. Uchinchi brasletimiz 649 gramm, narxi 616 dollar. To'rtinchi brasletimiz 679 gramm, narxi 645 dollar. Beshinchi brasletimiz 684 gramm, narxi 650 dollar. Oltinchi brasletimiz 772 gramm, narxi 735 dollar. Yettinchi brasletimiz 851 gramm, narxi 810 dollar. Sakkizinchi brasletimiz 885 gramm, narxi 840 dollar. To'qqizinchi brasletimiz 11,34 gramm, narxi 1080 dollar. 10 brasletimiz 11,48 gramm, narxi 1090 dollar. Bu ko'rsatgan modellarim asosan 30 yoshdan katta bo'lgan ayollarga juda ham mos keladi. Agar siz sovg'aga shunaqa brasletlarni qidirib yurgan bo'lsangiz, o'zingiz yoqtirganingizni xarid qilib olsangiz bo'ladi va bu videoni sovg'aga nima olsam ekan deb yurgan tanishingizga yuborib qo'ying.